Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfovla. Mavzuda qayd qilingani kabi bechora Yevropa xuddi o'rta asrlardagi kabi yana yuvmaydigan bo'ldi. Yo'g'i desangiz ma'lumotni tinglang. 20-iyul kuni Vladimir Putin Erondagi o'ta muhim yig'ilishdan kela solib, ixtirochilarning forumida ishtirok etgan va o'sha forumda Putin Yevropani ilgariga jirkanch hayotiga qaytayotgani haqidagi kichik ammo o'ta muhim bir faktni keltirgan. Unga ko'ra nima emish? Germaniyaning poytaxti Berlinda va ko'plab shaharlarda hukumat tomonidan ko'chalarga kichik plakatlar ilib chiqilgan va bu plakatlar aholiga ham tarqatilmoqda. Siz hozir ekran da ko'rib turgan suratda aks etgan yozuvlarga ko'ra, endilikda Germaniya aholisi Putinni g'azablantirmoqchi bo'lsa, tanasining faqat suratda ko'rsatilgan 4tagina qismini yuvsa bo'lgani va shunday yo'l bilan ular Putinni g'azablantirgan sanalar ekan. Germaniyadagi hukumatning bu harakatidan keyin tentaklik chegara bilmasligiga yana bir bor ishonch hosil qilish mumkin. Biroq, bu aqlsizlikdan agar uni shunday atash mumkin bo'lsa albatta. Maqsad nima o'zi? Hozir ayta Putinni bildirishcha yevropaliklar xuddi mana shu yo'l bilan gazni va elektr energiyasini tejashi mumkin. Ya'ni ular endi Putin bilan bo'layotgan bu urushga bardosh berish uchun yuvmay turish kerak bo'ladi. Urush tugagandan keyin esa hamma narsa iziga tushib ketib, Yevropada gaz va elektr energiyasi narxi avvalgi holiga kelgandan so'ng ular bemalol yuvinaveradi. Mana sizga Adolf Gitlerni vatandoshlarini yangi strategiyasi. Endi Ukraina prezidenti Zelenskiyni hayot chirog'i va ko'rpadoshi, xotini Yelena Zelenskayani 20-iyul kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressida so'zlagan nutqi haqida qisqacha. Gap shundaki, Yelena Zelenskaya Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressi tomonidan Ukrainaga berilishi kerak bo'lgan HIMARS raketa tizimlarini va boshqa qurollarni tezroq olish uchun, ya'ni bunga Kongressni ko'ndirish uchun o'z nutqini bizga Amerika Qo'shma Shtatlari o'zgan najotkor va hamkor mamlakat yerda yo'q. Bizni faqat siz qutqara olasiz. Shu boisdan dushmanni yer tishlatishimiz uchun bizga imkon qadar tezroq uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qiluvchi qurollarni berishingizni so'raymiz degan gaplar bilan yakunlagan. Shu o'rinda Britaniyada Boris Johnsonni xalq tomonidan la'natlangan kursisiga o'tirishga zo'r berib harakat qilayotgan nomzodlar haqida ham to'liq. Britaniyaning Bloomberg agentligining 20-iyul kungi xabarlariga ko'ra, hozirda Britaniya bosh vazirligiga sobiq moliya vaziri Rishi Sunak va tashqi ishlar vaziri Liz Truss nomzodlari ilgari surilmoqda. Aniqrog'i, faqat shu ikki nomzoddan biri yangi Boris Johnson bo'lishga va yana xalq nafratiga sazovor bo'lishga muvaffaq bo'ladi. Eng qiziq tomoni shundaki, Bordiyu Johnson o'rniga Rishi Sunak o'tiradigan bo'lsa, u ilgari Britaniya mamlakasi bo'lgan hindistonliklardan bu lavozimga o'tirib, britaniyaliklarni o'zini boshqargan birinchi hindistonlik bo'ladi. Endi Jo Baydenni saratonga chalinganini e'lon qilgani bilan bog'liq fakt. Jo Bayden Reuters agentligining xabarlariga ko'ra, iqlim o'zgarishiga bag'ishlangan yig'ilishda nutq so'zlayotib birdan o'zining saratonga chalinganini va bunga Delaware shtatida neftni qayta ishlab chiqaruvchi zavodlar aybdor ekanini bayon qilgan. Qolaversa, Jo Bayden Delaware shtati Qo'shma Shtatlarda fuqarolari eng ko'p saratondan aziyat chekadigan hudud ekanini va bunga ham o'sha Delaware'dagi neftni qayta ishlab chiqaruvchi zavodlar aybdorligini alohida urg'u berib aytgan. Jo Baydenga uni saratonga chalingani munosabati bilan chuqur hamdardlik bildirishimizni e'lon qilib, mavzuga xotima yasaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.